Xudo, nima bu? Retinol? Ne buncha ko'p? Nazokat opa shunaqa лайфхак etdilar. Retinol ajinlarga, dog'larga yaxshidir. Qancha ko'p sursam, shuncha yaxshi emish. O, bunaqa лайфхак lar bilan yuzingni ожог qilib qo'yasan. Главное, kerakli paytda SPF ni tirnoq uchida surasan-da, kam surilishi kerak bo'lgan retinolda esa cho'milasan. Ожог? Nima qilay unda? Birinchidan, san tering juda qurib, achishib yurgandi. Shunga baryeringni tiklab ol, ceramidli kremlar yordam beradi. Ikkinchidan, tering ta'sirchan, oson qizaradigan bo'lsa, juda yumshoq, kichkina konsentratsiyali retinollardan boshla. Ну, agar ta'sirchan bo'lmasa, нормальный retinoidlardan boshlasang ham bo'ladi. Voy, как раз hozir surib ketaman. Retinolni kechqurun quruq teriga sur. Ни в коем случае ustidan vitamin C yoki boshqa aktivlar ishlatma. Tering yeb ketadi. Vitamin C ni ertalab ham ishlataverasan. Retinolni ustidan esa o'sha барьерный kremlarni ishlataver. Va boshida haftasiga bir martadan boshlab, sekin-sekin har kunga o'tsang ham bo'ladi. A bularing qaysi bir akneni davolaydi? Nazokat opa so'ragandilar. Akneni davolagani bitta maslahat. Bilaman, sodali лайфхак lar eshitging keladi, lekin bir marta shu yaxshi dermatologga bor, konsultatsiyasi o'zi 100 ming turadi. Зато sani yuzingga, akneni og'irligiga, faslga va boshqa faktorlarga qarab, sanga mos retinoidni turini tanlab beradi. Nima bo'pti, mang? SPF surib ket, nomard.